quyidagi ifodalarni hisoblaymiz. Birinchisi, arksinus A, arksinus 1. Bunda biz jadvaldan foydalanamiz. Arksinus 1 pi taqsim 2 ga teng. Birdaniga jadvaldan topib qo'yamiz. Shunday qilib, birinchisining javobi pi taqsim 2 ga teng. Ikkinchisini hisoblaymiz. Teng. Arksinus izosda 3 taqsim 2. Qachon sinus izosda 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi? Pi taqsim 3 da topiladigan burchak minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 orasiga tegishli bo'lishi kerak. Shunga e'tibor beramiz. Chunki arksinusning qiymatlari mana bu oraliqqa tegishli bo'lgan burchak. Masalan, arksinus mana bu son, arksinus izosda 3 taqsim 2 mana bu oraliqqa tegishli bo'lgan burchak. Shu bilan birga uni sinusi izosda 3 taqsim 2 ga teng. Bu burchak pi taqsim 3 ga teng. Plus arksinus 1 taqsim 2. Buni ham jadvaldan topamiz. Jadvalda berilgan pi taqsim 6. Chunki sinus pi taqsim 6 da 1 taqsim 2 ga teng. Va pi taqsim 6 mana shu oraliqdan olingan burchak. Endi buni hisoblab qo'yamiz. Umumiy maxraj 6 bo'ladi. Bunga 2 ko'paytiriladi. 2 pi qo'shuv bunga 1 ko'paytiriladi. 3 pi. Demak, bu pi taqsim 2 ga teng. Shunday qilib javob ikkinchi ifodaning qiymati pi taqsim 2 ga teng. Uchinchi ifodaga o'tamiz. Teng. Arksinusda minusni arksinusni oldiga chiqarib yozish mumkin. Ya'ni minus minus arksinus izosda 3 taqsim 2. Bunda ham minusni oldinga chiqarsak plus bo'ladi. Plus arksinus izosda 2 taqsim 2. Endi buni hisoblaymiz. Teng. Minus arksinus izosda 3 taqsim 2. Pi taqsim 3 ga teng bu. Plus arksinus izosda 2 taqsim 2. Jadvaldan topamiz buni. Jadvalda berilgan pi taqsim 4 ga teng. Teng. Umumiy maxraj beramiz. Umumiy maxraj 12 bo'ladi. Bunga 4 ko'paytiriladi. Bunga 3 ko'paytiriladi. Demak, minus 4 pi plus 3 pi. Minus pi bo'ladi. Demak, bu minus pi taqsim 12 ga teng ekan. Keyingi misol. Mana buni hisoblaymiz. Arksinus 0 0 ga teng. Arksinus minus 1. Demak, bu 4-chi misol. 4-chi misolni mana bu yerdan ishlaymiz. Arksinus 0 0 ga teng. Arksinus minus 1 minus pi taqsim 2 ga teng. Arksinus izosda 2 taqsim 2. Bu pi taqsim 4 ga teng. Teng. Buni hisoblab qo'yamiz. Buni soddalashtirsak, minus pi taqsim 4 hosil bo'ladi. Va shunday qilib, mana bu misolning javobi minus pi taqsim 4 ga teng ekan.